O'zbekiston hukumatı so'nggi paytlarda puldor va boy odamlar uchun yengillik va imtiyozlar yaratmoqda degan da'volar bor. Bular qanchalik asosli? Keling, eng oddiylardan boshlaymiz. Avtomashina oynasini qoraytirish. Agar sizda 90 ta eng kam maoshga teng pul bo'lsa yoki 16,5 million so'mingiz bo'lsa, bemalol mashinangiz oynasini qoraytirib, davri-davron sura olasiz. Pulingiz yo'qmi? Qora oyna ham yo'q. Ikkinchisi, chetdan mashina keltirish. Bu yangi qaror. Agar siz xorijda kamida 40 ming dollar turadigan avtomashina sotib olsangiz, O'zbekistonga olib kirishda import boji to'lamaysiz. Arzon mashina olganlar esa hatto 200%gacha boj to'lashlari mumkin. O'qishga kirish yoki super kontrakt. Boy ham, kambag'al ham bolasi o'qishga kirishini istaydi, shundaymi? Lekin ayni paytda hatto O'zbekiston mulozimlari ham mamlakat ta'lim tizimi korrupsiya, ya'ni poraxo'rlik botqog'iga botib ketganini tan olishmoqda. Bu degani, kambag'alning bolasi hatto bilimli bo'lsa ham o'qishga kira olmasligi mumkin. Lekin agar sizda 150-200 million so'm atrofida pul bo'lsa, g'am yemang. Bolangiz super kontrakt to'lab bemalol o'qiy oladi. Super kontraktda o'qigan shifokorga ishingiz tushmasa bo'ldi. Yana bir masala. Xorijdan kelayotgan investitsiya yoki sarmoya. O'zbekiston hukumatı hozir chetdan sarmoyalar kelishiga ehtiyoji borligini aytmoqda. Ma'lum bo'lishicha esa, bugun Toshkentda ancha shubhali shirkatlar ham bemalol ish olib borishmoqda va ularning faoliyati tufayli toshkentliklarning uylari buzilyapti degan da'volar ham bor. Lekin amaldorlar bu shirkatlarning puli qayerda qanday topilgani va qanday kelgani bilan u qadar qiziqmasliklarini ham bayon etishdi. Pul kelsa bo'ldi. Va nihoyat poytaxt propiskasi. 30 millionli O'zbekiston xalqi poytaxtda yashashi uchun yana puldor bo'lishi kerak. So'nggi qarorga ko'ra, demak, Toshkentda propiskali bo'lish uchun siz yangi qurilgan uylarni sotib olishingiz mumkin. Lekin bu uylarning narxi juda qimmat. Ya'ni faqatgina boy viloyatliklar bu kabi uylarni sotib olib, o'z pasportlariga Toshkent propiskasini bostirishlari mumkin. Kambag'al esa na iloj. Yana tappichizak yoqib, qishlog'ida qishni o'tkazishi kerak bo'ladi.